Assalomu alaykum do'stlarim. Barchangizga muhim bir yangilik tanitmoqchiman. Bu yangiligim nima deb o'ylashingiz mumkin? Gulen shahardan, ya'ni Qoq sentrdan dom olaman deb yurganlar bo'lsa, sizlarga shunday bir ajoyib bo'lgan bir domni to'g'ri, ya'ni o'zi arzon, ham remontlar ham zo'r, eng muhimi keltirib yashasangizlar bo'ldi. Mana shu videoni oxirigacha ko'ring, domimizni obzor qilib o'tamiz. Qani ketdik. Domimizni obzor qiladigan bo'lsak, kirishdan o'ng qo'limizda banya. Banyanın içinde tuvaletler ham bor. Bu xonamiz ullu katta bir zal, dalang sazlar ham bo'ladi. Oxirida yana bir xonamiz bor. Bu yerda ko'hna, mana shu ko'hna qoladi ekan. Ko'hnamizning yonboshida yana bir xona bor ekan. Bu xonamiz xohlasangiz detskiy xona qilasiz. Xohlasangiz o'zingiz choy ichish uchun bu kichikroq bir xona qilsangiz ham bo'ladi ekan. Domimiz 60 kvadratdan iborat. Mana shu rakoynam qolat deydi. Narxini keladigan bo'lsak, domimizning narxi 250 million so'm bo'ladi. Pulingizga avtomashinam bor detallar uchun avtomashinalardan barter qilasizlar, qolganini bor pulingizni berasizlar. Mana shunday barter asosida xarid qilsangiz ham bo'ladi do'stlar. Domimizning adresini tushuntirib o'tadigan bo'lsam do'stlar, Gimnaziya maktabidan nima biladi? Gimnaziya maktabidan chap tomondan ko'chaga kirish bor. Ko'chaga kirib kelasiz, mana shu yerda joylashgan dom bo'ladi. Bu domimizning to'g'risida Sharlik market bor. Sharlik market desangiz hamma biladi. Baxtiyarning do'koni. Mana shu Baxtiyarning do'konining to'g'risida joylashgan dom. Telefon nomerini pastda qoldiraman. Bemalol murojaat qilasizlar.